Akalar, assalomu alaykum. Bizni kuzatib boruvchi hamyurtlar, mana yangi darvozalarimizni ko'rib bir baho berasizlar. Akalar, tez ko'rsatib ketaveraman. Kimga shunaqangi ishonchli, mustahkam darvoza kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. 12 ta viloyatga доставка, установка hamma yo'q bepul. Shtampovkani ham o'zgacha holatdagilari. Mana Samarqand fasonga bir baho beringlar. Yangilik. Kimga shunaqangi sifatli darvoza kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. 12 ta viloyatga o'lchash, olib borib установка qilib berish hammasi ichida bo'ladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'lasizlar.